Iya, bu kiyimim ham kichkina bo'lib qolibdi-ku. Voy. Onasi, men bu kiyimni kichkina bo'lib qolgan kiyimlarim orasiga qo'shib qo'yarsan. Hop, biroz ozgin, menga o'xshab gimnastika qilgin ertalab, jon bolam. Dadajon, kichkina bo'lib qolgan kiyimlar nima qilasiz? Bilmasam qizim, kimgadir berib ko'rardim. Kimga ham beraman, qattan bilaman. Qo'ni qo'shnilardan so'ra, qarindoshlarnikiga borganda-chi tarqatib yubor. Buvijon, adam kiyimi bu uchun yengillik qiladi. Undan ko'ra bir libosga joylashtiraylik. Kimga kerak bo'lsa sotib olishadi. Shunga qarab, mavsumga qarab adamga kiyim olamiz. Bu yaxshi fikr. Qandoq qilib? Adajon, buni ushlab turing, kostyumni siz. Aha. Telefonni olamiz. Xo'p. Rasmga olamiz. Bir libosga joylashtiramiz. Va biroz kutamiz. Vo, zo'r-ku. Ey, onasi, qolgan kiyimlarini ham olib chiq. Menga qara o'g'lim. Men ishdan kelgunimcha pullar stol ustida bo'lsin. Bo'ldi, foiz menga Kelishdik. Ana. Yoshlar. Hozirgi yoshlar sport bilan shug'ullanishmaydi. Bizning paytda baribir boshqacha edi. 5 ta ko'kada bitta kiyim bo'lardi. Hozir bitta odamda 10 ta kiyim. Shunda ham sabrsiz bular. Hech tushunmadim bu yoshlarni. Baribir bizning davrimiz boshqacha edi.